Barchaga salom, sizlar bilan Futbol Olami kanali. Kanalimiz futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aytishda davom etadi. Qonunda boshladik. Juventus klubi Liverpool hujumchisi Muhammad Salohni sotib olmoqchi deya xabar beradi Sky News Arabia. Manbaga ko'ra, turinliklar misrlik yulduz uchun 200 million euro berishga tayyor. Juventusning portugaliyalik hujumchisi Cristiano Ronaldo bu ishni ma'qulladi. Juventus klubi 26 yoshli Salohni bosh murabbiy Massimiliano Allegri bilan kelisha olmay qolgan Paulo Dybala'ning o'rnida ko'rmoqda. Angliyaning Manchester United klubi bosh murabbiyi Ole Gunnar Solskjaer PSG'ga qarshi o'yin oldidan fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Yevropa Chempionlar Ligasi men uchun o'zgacha musobaqa. Chempionlar Ligasining gimni ostida maydonga chiqib kelish juda ham hayajonli tuyg'u. Old Traffordagi bunday holatni unutib bo'lmaydi. Ayni damda PSG'ni qanday mag'lub etish haqida o'ylayapman, deydi murabbiy. Eslatib o'tamiz, mazkur bahs 12 fevraldan 13 fevralga o'tar kechasi Toshkent vaqti bilan soat 1:00 da start oladi. Madridning Real klubi himoyachisi Marcelo sobiq jamoadoshi Cristiano Ronaldo'ning Juventusga o'tishini avvaldan bilgan tan oldi. Ha, men Ronaldo'ning ketishini avvaldan bilganman. U menga Juventusga o'tishini Yevropa Chempionlar Ligasi final Liverpoolga qarshi o'yin oldidan aytgandi, dedi Marcelo. Eslatib o'tamiz, Cristiano Ronaldo o'tgan yoz Realdan Juventusga ko'chib o'tgan edi. Villarreal yarim himoyachisi Pablo Fornales mavsum tugashi bilan Napoliga o'tishi mumkin. Neapoliklar 22 yoshli futbolchi bilan shartnoma borasida og'zaki kelishuvga erishdi. Uning to'lov puli 30 million euroni tashkil qildi. Eslatib o'tamiz, noyabr oyida Fornales Fulham va West Hamning taklifini rad etdi. PSG bosh murabbiy Thomas Tuchel MU'ga qarshi o'yin oldidan fikrlarini bildirib o'tdi. MU ko'proq hujum qilishini kutyapman. Biz o'zimizning eng yaxshi o'yinimizni ko'rsatishimiz lozim. MU eng ko'p gol uradigan jamoalardan biri. Old Traffordagi o'yin biz uchun jiddiy sinov bo'ladi, dedi Tuchel. Ma'lumot o'rnida ushbu uchrashuv Toshkent vaqti bilan 13 fevralga o'tar kechasi soat 1:00 da to'g'ridan-to'g'ri UzReport TV telekanali uzatadi. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat.